Bunisiga chidamayman, o'zim ham qo'shilib o'lib qolaman. Nechta farzandingiz bor? Bitta farzandim bor, ikkita o'g'il, ikkita qiz. Ikkitasi, bittasi o'tib ketdi shunda. Bittasi o'tib ketdi, uchta qoldi hozir. Uchta qolgan qizingiz bu demagan. Uchinchi qizim bu. Bu xonadonga kelin bo'lib Kelin tushdi. bo'lib. 11 yildan beri shu dardda xabaringiz bor. Shundan olishib kelamiz. Dadasi rahmali bor edi, endi shu bolani undan keyin o'tib ketdi. Sahar bo'lib, oyoqlar kesildi. Bola ko'rmagan kunim qolgan yo'q meni. O'zimda ham o'lib tilayapman. Sahar chiqdi. Yuragimda operatsiya qilgandim. Qolgan umrim foyda qolmay shunchalik yer betida yuribman, endi bu bola ko'rib turib tugayapman endi. Umringiz uzoq bo'lsin. Qadrdonlar, o'zlaringiz ko'rdingiz, o'zlaringiz eshitdingiz. Hozir onajon yuragida borini gapirdi. Adashmasam ichi tugab bo'lgan onaxon hamma narsani ko'rib, yo'qotishni ham ko'rdi, farzand dog'ini ham ko'rdi. Bu xonadonga kelgan og'ir dard ikkinchisi bugun qizlarida o'sha jigar sirroz bilan 11 yildan beri og'riydilar. Xonadon batamom sotib bo'ladigan narsani sotib tugatib bo'lgan. Akamiz taksichilik qilib kuniga pullik topib turgan puli bilan hozir darmon qo'ldan kelgancha xonadon tirikchiligini eplab turibdi. Insonlarga muhtojman, men farzandimdan ajraganman. Bunisiga chidamayman, o'zim ham qo'shilib o'lib qolaman. Kelgancha yordam qilgan, uyimda najot qolmadi. Hamma yo'g'imni sotib tugatdim. Ilojim yo'q chiqdim. Hech kimga ko'rsatmasin, farzand dog'ini qolganga to'zim bersin. Xudo shifo bersin, ko'p qator bola chaqasiga uyiga ega bo'lsa o'zi. Siz ko'rdingiz, oxirigacha eshitdingiz. Agar o'tkazib yubormagan bo'lsangiz, demak Alloh qalbingizga soldi. Bugun ehson qilish, ehsonni gali, yordamni gali sizniki. Hozir imkoniyatim bo'lganda ehson qilardim. Alloh ehson qiluvchilardan qilsin, Alloh qodir qilsin deb niyat qilib qo'yamiz. Lekin shu niyatni ham imkon bo'lsa kommentariyalarda yozib, mana shu videoni o'ziga yaxshiroq bir qadrdonimizga jo'natib, opamizga bo'lgan samimiyatni yozib, qo'limizdan kelsa like bosib shuni tarqatishga yordam bersak, bu ham savobga sherik bo'lgan bilan barobar. Qadrdon, yaxshilikka dedi sababchi bo'lgan qilgan bilan barobar deyishadi. Shu yaxshilikda, shu savobda hammamiz hamjihatlik bilan bugun ham bir xonadonni, bir onamizni, bir opamizni, jondan aziz singilimizni yonimizda olib qolishga harakat qilaylik. Xalq nima bergan bo'lsa, shu bilan kasallarimizni, bemorlarimizni, uy yo'q insonlarimizni uyda qilganmiz. Bugun shu videoga befarq bo'lmaymiz. Xonadonga tegishli bo'lgan kartalarni qo'ydim. Mana shu kartalarga o'z hissamizni qo'shamiz. 5 mingmi, 10 mingmi, 100 mingmi qancha bo'lganda ham siz bergan ehson xonadon uchun, bugun baraka xonadon uchun yordam. Qadrdon, ehsonda mahkam bo'lamiz, videoni tarqatamiz. Agar imkon bo'lsa biz hamma qo'ydirgan videomizda afris pravani o'chirib qo'yamiz. Sababi buni siz o'zingiz ijtimoiy tarmoqingizda, o'zingizda qanaqadir saytlaringizda qo'ygan xonadonga o'z hissangizni qo'shishingiz mumkin. Hozir onajonda bo'lgan hamma so'zni eshitdik, farzandlariga oid hamma fikrni eshitdik. Endi xulosa qilish, yordam qilish siz bilan meni vazifam. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Qadrdonim, hasbunalloh ni'mal vakil. Onam umri uzoq bo'lishini xohlayman. Biz bag'rimizda ko'p yillar yashashini istayman.